Topiladi. Lalachada ishim bor, ey lola. Ha, kishamda kishmishim bor, ey lola. Kishmish bo'lsa mayliga, ey lola. Dachada ishim bor, ey lola. Ha, lalachada ishim bor, ey lola. Pishroq, nosdan ol. Menda yo'q. Odinaxon, nasvoy bormi? Yo'q. Iltimos, nos beringlar. Senga yo'q dedik-ku. Nos bormi? Yo'q. Yo'q. Nos yo'qmi? Yo'q. Yo'q dedim-ku. Iltimos, nos beringlar. Borim tutib ketyapti. Nos yo'q. Nos beringlar. Yo'q. Nos so'raganni? Nos Padariga ming la'nat. Nosi bormi? Padariga ming la'nat. Nosi bormi? Bor, faqat chekishamiz. Mayli, men birinchi. Men birinchi chekaman. Men birinchi. Men birinchi chekaman. Men birinchi. San birinchi, mendan keyin. Bo'pti, topishmoq aytaman. O'zi qop-qora, lekin oppoq. Top. O'zi qop-qora, lekin oppoq. Qop-qora, lekin oppoq. Qop-qora, lekin oppoq. Topa olmading, bu kulayotgan negr edi. Iloyo o'sha negr ustingga chiqib shahar aylansin. Oq kabutar. Vavaq. Vavaq. Bek bulduq. Oh! Endi senga topishmoq. Ikki qulog'ing bilan yaxshilab eshit. Tepaga qadr budur, pastga qadr budur. Qani top! Bek bulduq. Nima? Topdingmi yoki yo'qmi, gapir? Topdim, bu seni boshing. Juda aqlli eshakman-da. Hasanboy qishlog'iga xush kelibsiz. Qoyil. Klass. Ey, men xayrlagani ishongan eshagi bo'laman. Laqabim Tog'a. Ey qizlar, diskotekaga bormaymizmi? Gummalar bor, gummalar. Bir pasda Fotima polvon ofisiga xush kelibsiz. Haligi o'zimizni qishloq sog'indim. Dahshat. Salom, salom, salom. Salom, oqa, xachapuri, xachapuri. Tokio, Mokio. To'yga ketyapsizlarmi? Tog'a qani? Ay, prichoskalar dahshat-u. Sog' bo'linglar. Ha, mana bu yerda mazza qilib shataloq otib, jit qilsa bo'lar ekan. Hozir o'lib boraman. Yevro remotku. Diqqat, kutib oling. Qishlog'imiz ahlini ko'zlardan nigoron aylagan Odina va ularning topsinli yerlari. Mana e'lon qilishdi. Mana qizimiz bag'rimizga qaytdi. Bag'rimizga qaytdi. Sizlar ketaveringlar. Taksi bilan o'zim hisob-kitob qilaman. Haliyam fikringdan qaytmadingmi, a? Albatta, Nexiyali bo'lamiz deb turibman. Sen bo'lsang nos qilasan. Bular kim bo'ldi? O'ylashimcha bizni qizalog'imiz. Bu nokaz qayerdan bo'ldi? Qizimizni oq xalat kiygan doktor qutqarib qolish kerak edi-ku, a? To'g'ri, doktor bo'lmasa ham ko'rinishidan tabibga o'xshaydi. Mana Odina, keldik, ko'rishdik. Nexiyani kalitini olib, xayrlashib uyga qaytaylik endi. Nima deding? Uyat bo'lmasmikin, darrov ketib qolsa? Esingdami, seni jinnixonaga qamab qo'yishgan bular. Meni foydamni ko'zlab shunday qilishgan. Ko'rinishdan tabibga emas, mardikorga o'xshar ekan. Men ketdim. Xayrulla. Kaliti olib tezroq bu yerdan qochaylik. Unday qila olmaymiz, Shiroq. O'zingni qo'lga ol. Bu nimaga kelgan o'zi? Nexiyaga. Nexiyaga. Nexiyaga? Qanaqa kalit? Kalit?